Selamun aleyküm. İctimai İdam Hakkı Dövüşlükçüleri, dostlar. Abunatçılarımız, Xuda xohlasa bundan bir tez tez video qilishga hareket qilamiz. Ayrim sabablarga ko'ra video qilolmay turgan edik. Bugün Qallarol tumanidagi Temurlon, barchamiz biladigan Temurlon darvozasida yong'in kelib chiqqan. O'sha hududda 5 gektar joy yonib ketgan. Rasmiy munosabatda hech kim zarar bermagan, odamlar mol-mulk yonmagani haqida rasmiy munosabat tarqaldi. Temurlonning yonidagi tog'larning ustidagi o'sayotgan pichanlar ko'p yonib ketgan. Video davomida ko'rasizlar. Hamda biz Qallarollik Telegram kanali ochdik. Bu haqida ham sizlarga ma'lumot berib o'tib ketishdi. Niyatida bir video qilyapmiz. Xudo xolisa bundan buyog'iga xalqimizni qiynab kelayotgan muammolarni yoritib borishga harakat qilamiz. Barchalaringizga katta rahmat. Qo'llab turasizlar degan umiddamiz. Пожарка тебе видимо, как он вот так.